O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Xalqimizga xos mehr-shafqat, insonparvarlik, bag'rikenglik, kechirimli bo'lish, olijanoblik kabi ezgu fazilatlarni yanada yuksak namoyon etish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 93-moddasi 23-bandiga muvofiq farmon bilan qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan jazo muddatini o'tayotgan 58 nafar fuqaro af etildi. Farmonga muvofiq 44 nafar shaxs jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilinib, oilasi va yaqinlari bag'riga qaytariladi. Shuningdek, 14 nafar shaxsga tayinlangan ozodlikdan mahrum etish jazosining muddatlari qisqartiriladi. Af etilganlarning 2 nafarini ayollar tashkil etadi. Farmonga ko'ra, af etilgan shaxslarning ijtimoiy hayotga moslashib, foydali mehnat bilan shug'ullanishi, sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yib, jamiyatda munosib o'rin topishi uchun ularga ko'mak berish yuzasidan mas'ul vazirlik va idoralarga tegishli topshiriqlar berildi. Darhaqiqat, adashib huquqbuzarlik yo'lga kirgan va sodir etgan qilmishidan chin dildan pushaymon bo'lgan insonlarga yana bir bor imkon berish, ularni to'g'ri yo'lga, oilasi bag'riga qaytarish, o'zini insonparvar davlat deb biladigan har qanday mamlakat oldidagi muhim masalalardan biridir. Mamlakatimiz hayotiga tatbiq qilingan af etish instituti mohiyatida kechirimlilik, bag'rikenglik kabi tushunchalar yotadi. Prezidentimizning ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmoniga ko'ra, xalqimizga xos mehr-shafqat, insonparvarlik, bag'rikenglik, kechirimli bo'lish, olijanoblik kabi ezgu fazilatlarni yanada yuksak namoyon etish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 93-moddasi 23-bandiga muvofiq qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan jazo muddatini o'tayotgan 58 nafar fuqaro af etildi. Farmonga muvofiq 44 nafar shaxs jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilinib, oilasi va yaqinlari bag'riga qaytariladi. Shuningdek, 14 nafar shaxsga tayinlangan ozodlikdan mahrum etish jazosining muddatlari qisqartiriladi. Af etilganlarning 2 nafarini ayollar tashkil etadi. Aynan mana shu farmon ham ana shu konstitutsiyamizga bevosita chambarchas bog'liq bo'lib, konstitutsiyamizning amalda ijrosini ta'minlanayotganligi, fuqarolarimiz huquq va manfaatlariga shu konstitutsiyadan kelib chiqib alohida e'tibor qaratilayotganligidan dalolat beradi. Jazoni o'tash davomida bu juda ham katta bir maktab bo'ldi, dars bo'ldi. Adashib o'sha har xil yo'llarga kirib qolganligimni, vatanni, xalqimizni, qolaversa ota-onamni ko'p qadrlash kerak bo'lgan ne'matlarni qadriga yetmaganligini mana shu qamoqda o'tirish davomida tushunib yetdim. Qo'limdan kelgancha shu prezidentimiz olib borib turgan siyosatlariga, keyin yurtimizni ravnaqi, taraqqiyotiga qo'limdan nimaki yaxshi ish kelsa, ana shu yaxshi taraflarim bilan hissa qo'shishga harakat qilaman. Kechirim so'rayman, chin ko'ngildan pushaymondaman. Bugun bag'rim butun bo'ldi. Xonamni chirog'i charaqlab yondi. Ko'nglim yorishdi. Mani ham oldimda odam bo'ladi. Bir o'zim qolib ketgan edim. Televizorda mana shuncha minglab odamlar chiqqanini ko'rib, qachon mani o'g'lim ham chiqadi deb havas qilgan edim. Kutgan edim. Mana shu kunlar bugun keldi. Ming marta shukr, ming marta shukr bu kunlarga. Bu kunlarga yetishimizga davlatimiz, albatta prezidentimiz moshinalarda mana shunday aflar berilishi men kutgan edim, ishongan edim. Umrimni oxirigacha duodaman. So'nggi 3 yilda prezidentimiz tashabbusi bilan af etilayotgan fuqarolarimizning, ular ham bizning fuqarolarimiz. Ular bir marta yo'ldan adashib, noto'g'ri yo'lga kirib, endi chin ko'ngildan pushaymon bo'lib, to'g'ri yo'lga turganlari prezidentga af etish bo'yicha
iltimosnomalar yozganlar bir guruh fuqarolarimiz uchun bu katta baxt. Prezident tomonidan imzolangan mana shu shunday hujjat bu yuksak insonparvarlik akti hisoblanadi. Prezidentimizning kechirimliligi, xalqimizning bag'rikengligi tufayli Qashqadaryo viloyatidagi jazoni ijro etish muassasalarida jazo muddatini o'tayotgan 3 nafar fuqaro ham afv etilib, oilasi, ota-onasi, yaqinlari bag'riga qaytish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Oilamni bag'riga borib, yurtimizni, vatanimizni xizmatini qilib, jamiyatga bir namunani oilalardan biri bo'lishga astoydil so'z beraman. Inson hayotida bir xato qilsa yoki kattamidek, kichikmidek gunoh qilib qo'ysa, o'zi anglab yetib, pushaymon yeb tavba qilib boshqa qaytarmaslik uchun azm qilsa, bunday insonlarni kechirimini qabul qilishlik, ya'ni insonlarni shu go'zal ulug' sifatlardan biri kechirimlik bo'lmoqlik. Bu go'zal sifat. Mana shularni qabul qilishlikni o'zi ham albatta ulug' bir maqomlar beriladi oyat hadislarda. Aybga iqror bo'lib, kechirim so'rab, ya'ni tavba qilganlarni oilasiga qaytarishi, oilasini bag'riga qaytarishi. Bu eng avvalo mana shu muhtaram prezidentimizning insonparvarligi. Biz bilamiz, o'zi bu yerda o'tirar, lekin bola chaqasi undan-da ko'proq unga intizor bo'ladi. Mana shularni borishi albatta bolalarini tarbiyasiga qaraydi. Bolalarini boqadi, ota-onasi bo'lsa ota-onasini xizmatini qilib duosini oladi. Mana bularni o'zi bir katta bir urug'vat, bu katta bir kechirimlik, afv etishlik bo'ladi. Shuning uchun ham mana shukrlarda muhtaram prezidentimizni bularga qanchalik sahovat qilishi, afv etishi albatta xalqni xursand qilyapti. Ko'p onalarning nomidan o'zim shaxsan o'zimni nomimdan prezidentimga mingga rahmat deyman. Bolam yurtiga xizmat qilsin, prezidentiga xizmat qilsin. Endi hech qachon adashmasin, to'g'ri yo'lni topib oldi. Endi to'g'ri yo'ldan adashmasin. Surxondaryolik Jasur Aminqulov ayni kuchga to'lgan, ota-onasiga suyanch bo'ladigan paytda to'g'ri yo'ldan adashdi. Muddatdan oldin chiqib ketyapman, bu ham albatta berilgan bu katta imkoniyat. Prezidentimizga rahmat, shuncha mana imkoniyatlar, sharoitlar yaratib beryaptilar. Haydovchilikka qiziqaman, texnikaga qiziqaman. O'zimni haydovchilik guvohnomam bor. Nasib bo'lsa og'ir yuk tashiydigan mashinalarni haydab shu yurtimizga halol mehnatim bilan xizmat qilaman. Mamlakatimizda bu afv etish instituti mutlaqo yangi bir institut sifatida shakllandi. Afv etilgan har bir fuqaroga nisbatan individual nuqtai nazardan yondashish, jinoyatlarni alomatlarini kirib chiqish sabablarigacha o'rganish va uning ijtimoiy xavflilik darajalarigacha e'tibor bergan holatda o'sha afv etish jarayonini amalga oshirayotganini ham o'sha xalqaro maydonda ham e'tirof etilgani va mana shu afv farmoni va uni bugungi kundagi ahamiyatli darajasi O'zbekistondagi bugungi barcha qonunlarimizga to'g'ri kelayotganligi bilan bir ahamiyat. Negaki o'sha bugun O'zbekiston demokratiyani yangi bir bosqichida, yangi bir qadamlarni qo'yayotgan bir davlat sifatida, yangi bir taraqqiyotni belgilayotgan bir davlat sifatida bugungi demokratik islohotlar orqaga qaytmaydigan muqarrar tus olganligidan ham bir darak beradi. Men uchun eng quvonchli kun, eng yaxshi kunim bolam bag'rimga qaytgan. Odamlarni o'ylayotgan prezidentimizdan men juda ham xursandman. Rahmat u kishiga. Shu bolalarimni bag'rimga qaytardilar, rahmat. Inson uchun hayotda ozodlikdan ortiqroq baxt bo'lmasa kerak. Ota-ona, farzandlar, qo'ni-qo'shni va yaqinlaring yonida tinch va farovon hayotda yashashga nima yetsin. Bugun ozodlikka chiqib, oilasi bag'riga qaytgan Farruh Rahimovni ijtimoiy hayotga moslashishi, salomatligi, ish bilan ta'minlanishi mutasaddi idoralarning doimiy e'tiboriga olindi. Uyga borgan, oilasiga uchrashgan, oilasini bag'riga qaytganlar bo'yicha ham prezidentimiz boshchiligida ijtimoiy adaptatsiya masalasi ko'rilib chiqyapti, ya'ni ularning jamiyatga yana qaytishi, jamiyat bilan yana birlashishi, moslashuv masalasi turibdi. Shu moslashuv masalasida ham joylarda keng ishlar olib borilyapti. Birinchidan, agar avval ishlagan bo'lsa, ish joyiga tiklanishi, hech qanday qoralovlarsiz, kerak bo'lsa, uy-joy masalalarini hal qilib berishgacha masalalarga ko'mak berilmoqda. Undan tashqari, tadbirkorlik qilaman deganiga ham teng sharoit yaratilib berilib, imkoniyatlar berilmoqda. Buning hammasi kompleks tarzda nafaqat bu mahkumlarning yoki oilasiga qaytgan fuqarolarning, balki butun jamiyatga o'zining ta'sirini ko'rsatmoqda. Muhsin Boyqo'ziyev Farg'onadan. 41 yoshli bu yigit o'z mahallasida tuppa-tuzuk usta edi. Din niqobida yurgan ayrim egri niyatli shaxslarning qutqusiga uchib yurgan yo'ldan adashdi. Oqibatda jinoyat ko'chasiga kirib qamaldi. Buning jabri avval o'ziga, eng yomoni oilasida qolgan ikki farzandi, turmush o'rtog'ining yelkasiga tushganini u kech bo'lsa-da anglab, tuzalish yo'lga kirdi. Prezidentimizga shunchalik bizga ishonch bildirib, biz afv etganlardan ko'p mana xatolarimizga qaramasdan
кечерышты бізі, рахмат юртбашымызге. Мухалатларымыздан жүді афстамыз. Өткен күлларымыздан, қиян қылмышларымыздан, пүшаймандамыз. Чықанымыздан кейін юртымызы кележеге үчін, рамынақы үчін, қысамызы қошылыққа бада беремен. Президент фарманыға көрі, Жизах флойеттегі үште манзыл канонияларда Мұхсын Бай Босинов сингер, жаза мұдатын өтеоткен 9 нафар махкумларге нысбадан аф елан қылынды. Азатлыке чықарылген юрташларымызың барчасы түзаліш елге кірген. Қамалген кезлерді, халі үйленіп айла құрышке үлгірмеген Михрдин Хучамов мысалда айтсай, үйде интық күтеоткен ата-анасы, әке өке апа сіңілісінің қатарыға кіріп, оларны қолап қуатлашы зарур. Бізді бұл ішаншты ақылашылыққа харекет қылаңыздың ватанынға, рауынақыға қысамын қошышамын деп вада беремін. Қылмышының қанунға қылафлығына әңіліп еткен ва түзәліш елге қатты өткен шақсларға өз ойласыға ва жәмиетке қайтыш, іштімайы масашыш, имканиятының берліші, халқымыздың кечірімлілік, рахымдылік ва бағырекейлік кәбі әзәлі қадриятларының әмәлдегі ярқын ұсбатыдыр. Бұл аял кіші үчін зонада отырыш, парзантларды орзық күтіш, қар күні тойын өтсі, парзантым нема еді, нема ішті, нема кейді, оқышке қандай барды. Бұл нәрселер бұл оны жүдейін қиналы. Қам алыш бір томанды, бұл томанды бір томанды парзантлар. Шүншәлі қиген қатоларымын түшініп ептім. Әгер мені президентім болмағанда, мен бірден шықу алмасын. Бұл кечірімілігі, бұл бағыры кеңілігіні мен тасқырлап бері алмаймын. Мана шу аф білен бір қатор айоларымыз қам азатлікке чықмақты. Шуны айтыш керек ке, бұл фарман білен нафақат мана шу фұқараларыны, айоларымызны, бәлкім үлерінің ойлеларыға қам жүді кетті инсанилік, мехір ақыбат, ғамқорлік кіріп келіпті. Фарманды яна битті кәтті ахамиятті шында ки, бірінші нөвбатті ана шу айланы қадыр қымматы, ана шу айланы хақ хуқықлары хымая еткеткенлігіні хам көріп тұрыпміз. Мана қатар еллер давамыда президентіміз 200-ден ашық айоларымызны аф еттілер. Бұны жүдейім кәтті ахамиятті бар. Чүнкі қанчадан қанча айлаларге айоларымыз өзіні фарзантларге қайткенлігі. Она фарзанты білен шұғыланеткенлігі бұ қам жүдейім кетті ахамият кәсіп етеді. Чүнкі қайсы ойлада она болмаса фарзант жүдейім өзіні кәмсітілген қыс етеді. Ва фарзант тәрбиясы қам бұзылады. Юртымызда инсанпарварлік, мехір ақыбат на қадар юксәк екенлігіні мұхтарам юртбашымызны фарманлары яққал көрсетіп тұрыпты. Бұ біләсі мұ? Президентымызды нафақат шу ұйы ке бұ инсанге бұған мұнасыбатлары, мехірлары, бәлкім бұ инсанның арқасында тұрген фарзантлары қиналып, күтіп отырген ата-аналар тұрысты ғамқорлік. Бұ Өзбекистанымызды абыросын көтерадыған кәтті бір іш қылынмады. Халқара хамжамият бұны тән олайапты. Бұ жүді көтті мехір, мұруват. Жәмиятның асасы бұғыны болген айланың жәм болыш, айнықса айла бақытысы, тәрбиетісі болген ата-ананың үйге қайтшы мәнәві тәрбиеві әхәмет кейге. Мәскүр фарман айны вақытта айланың дәвләт мұхафырзасыда болышыға қам қызмат қылады. Қалай берсе, кешірілген қар бір шақс өзіге білдірілген шаншына ақылап, үртіміз әмәлге ашырлы өткен кейін көлемлі ислақатларға мұнасып қысы қошшы. Жәмиятта өз орнын тапшыға. Қар бірміз, мәсулміз.